endi bundan tashqari kuniga yetti kun mobaynida to'qson to'qqizta siz o'zingizni kechirganingiz haqida yozasiz ya'ni men o'zimni kechirdim men durdona o'zimni kechirdim men durdona o'zimni kechirdim to'qson to'qqiz marta mana shu narsani takroriy ravishda yozib chiqasiz nega bu kerak chunki siz hali o'zingizni kechirmaganingiz uchun katta pullarga loyiqlik hissini tuymayapsiz kechirganmisiz kechirmaganmisiz aqliy jihatdan o'zingizni muhokama qilmang shunchaki bloklaringizni tozalab olish uchun va ong ostingizda pok holatda keltirib olib keyin bilim berish uchun aynan bu amaliyotlarni sizga beryapman azizam bugun faqat shulardan iborat e sizlarga berishim kerak bo'lgan vazifalar yana bir nechta vazifa qo'shmoqchi edim to'g'risini aytsam sizlarni birinchi kundanoq ko'p vazifa berib charchatib qo'yishni istamadim shuning uchun sekin asta darslarimiz murakkablashib boradi bugungi amaliyot yetti kun mobaynida har biri qilinadi nega yetti kun tozalov uchun ongingizni ruhingizni qalbingizni tozalab olganimdan keyin esa sizga bilim berganimda siz uni avtomatik tarzda hayotingizga tadbiq etishni boshlaysiz hoppon yo'nalishi yana alohida dars mobaynida berilinadi ungacha esa aynan mana shu darslardan foydalanib turasiz ya'ni mana shu kechirim amaliyotlardan foydalangan holatda ongingizni ruhiyatingizni qalbingizni tanangizni tozalab olasiz parhezga juda ahamiyatli bo'ling ko'p ko'p suv iching kamida ikki ikki yarim litr suvni ichishga harakat qiling va albatta soat o'n birgacha kechki yigirma uchu nol nolgacha uyquga yotib erta tongda turib o'zingizga allohning ismlarini yozing o'zingizni kechirganingiz haqida o'zingizga yozing va erta tongdan mana shu amaliyotlarimizni bajarishga kirishing va erta tongda секрет filmini ko'rib o'zingizga xulosalar chiqarib oling eng kamida ikki martadan ko'rsangiz o'n to'rt marta bir hafta mobaynida siz bu sekret filmini ko'rasiz va bundan anchagina xulosalar chiqarasiz sekret filmini ko'rib bo'lganingizdan keyin ertaga dars deyiladigan kuni ya'ni keyingi shanba kuni siz sekret orqali o'zingizni hayotingizga qanday salbiy va qanday ijobiy holatlarni tortib olganingiz haqida to'liq holatda daftaringizga yozasiz va bizga fotoотчет yuborasiz har biringizni daftaringizdagi yozuvni erinmasdan birma bir o'qib bir -bir chiqishga tayyorman azizlarim o'zingizni ehtiyot qiling keyingi darslarda g'oyibona ko'rishguncha allohga omonatsiz